ibadet yurdu. Mescitlerde derecesi uluğ. Yeryüzündeki hemme mescitler cennette buladı. Peygamber aleyhisselam aitken bir hadis var. Yeryüzündeki hemme mescit cennette buladı degen hadis var. Bunu İmam el-Beyhaki'ye kilsengiz, hocathanege kirsengiz. فَلَا تَسْتَقْبِلُ الْقِبْلَةَ Cinsi azâ bilen kıble tarafke karab oturmayın. Yani alt taraf bilen ham kıble tarafke karab peşantıb bi yeminihi. Hamda istinca vaktide on kolu bilen cinsi azalarını sürtmesin. Müslüman hacethanege kırgen de kıble tarafke karab siymese, kıble tarafke karab kiçkine kazayı hacetini ötemese, hamda kıble tarafke karab katta kazayı hacetini ötemese, o bitti savab aladı, hamda bitti kiçkine günahı keçirildi. Medine'de İbrahim el-Berzenci degen katta bir müfti ötken, cüda hem küçülü alım, Medine'deki muhaddislerden İbrahim el-Berzenci degen cüdayen küçülü muhaddis alım ötken bismillah. Ana o'sha muhaddis olimni davrida bir voqea bo'lgan. Bir musulmon hojatxonaga kirishdan oldin duoni o'qimasdan kirgan ekan. Hojatxonaga kirishdan oldin shu duosini o'qimagan ekan. Sunnat bo'yicha payg'ambarimiz o'qigan duoni o'qimasdan hojatxonaga kirgan ekanda avratini ochib o'tirgan, shunda hojatxonaning ichida oq rangli echkini ko'rgan. U echki kelganda haligi yigit, yosh yigit bo'lgan, talaba bo'lgan, student bo'lgan, chap tarafiga shu muguzlagan, shunday shoh bilan muguzlaganda urgan. O'sha zohati haligi studentni, talabani qo'li shol bo'lib qolgan. Shol bo'lib qolgan. Chap qo'liga odam bolalari, insonlar, odamlar hamda jinlar orasida deyapti, parda kelib chiqadi. Bir to'siq parda kelib chiqadi. Qachonki mana shu odam hojatxonaga kirishlikdan oldin kamida bismillah Allohumma inni a'uzu bika minal khubusi wal khaba'isi deb aytsa. Hojatxonaga kiriga biz chap oyoq bilan kiramiz. Agar inson har vaqt hojatxonaga o'ng oyoq bilan kirsa, chap oyoq bilan chiqsa, uni xotirasi zaiflashadi. Xotirasi zaiflashadi. Nimaga? Chunki musulmon odam masjidga o'ng oyoq bilan kirib mahçutdan chap oyog'i bilan chiqadi. Hojatxonaga esa uni aksi biz chap oyog'i bilan kiratda mana shu hojatxonalarda jinlar hoziri nozir. Mana shu hojatxonalarda ichida deyapti payg'ambarimiz. Erkak va ayol jinsli jinlar hoziri nozir. Ular bor. Fa iza ata ahadukumul khala'a. Endi sizlardan bittalaring deyapti. Agar sizlar hojatxonaga kelsalaring, hojatxonaga kirish ehtiyoji tug'ilsa, falyaqul unda duoni o'qisin deyapti. Hojatxonaga kirishdan oldin duoni aytsin, duoni o'qisin deyapti. Qanaqa duo? A'uzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Men Allohdan hifz-i himoyat so'rayman. Erkak va ayol jinsli jinlarda yomonligidan Allohni saqlashligini so'rayman. Demak, Allohim meni erkak va ayol jinsli jinlarda yomonligidan saqlasin degan duoni o'qish kerak. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين لله تعالى الله رضالığı için bugünkü mevzu bugünkü dini maruzanın mevzusu istinca mustahab qazoyi hojatni shariat bo'yicha qanday qilib qondirish kerak hojatxona odob axloqlari degan mavzu. Qolallohu ta'ala
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Tevbe surası 9. sura 108. ayet. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Kuba meçtide istincanı, necasetten paklanışlığını yakşı kuruvçi. Necasetten cüde hem bir acayip üslupte, necasetini uluma kaldırmaya halette paklanışını yakşı kuruvçi, makul kuruvçi Müslümanlar var. Vallahu yuhibbul muttahhirin. Elbette Allahu Azze ve Celle tazalikini, necasetten paklanışlığını yakşı kurgen Müslümanlarga özünü kop, sevabını, rahmetini nasip kıladı degen ayet. Mana şu ayet bizge istinca, necasetten paklanışlık, bar narsa, pişap, bavul, siydikten kiyin, katta, ağır, yilden kiyin, necasetten kiyin, su bilen o necasetini yuvuşlik, istinca kılışlik, dinde bar amel ikenliğini ispatlıydı. Demek Tevbe surası 9. sura 108. ayet. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا متفق عليه. صحابة أبو أيوب الأنصاري روايات قلقان حديث ده Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şundey dediler. İza ataytumul gaita. Eğer siz hacethanaga kilsengiz, hacethanaga kirsengiz. Fela testekbilul qiblete. Cinsi aza bilen kıble tarafke karab oturmayın. Yani alt taraf bilen ham kıble tarafke karab peşapını, sidikini çıkarmayınlar. وَلَا تَسْتَدْبِرُوهَا Şunindik, arka taraf bilen ham kıblege karab katta hazayı hacetini kandırmaylar degen hadis. وَلَاكِنْ شَرِّقُوا اَوْ غَرِّبُوا Belki siz alt hamda arka taraf bilen kıblege karamaylar, belki ya kuyaş çıkadigen tarafke karab hacetlerini kandırıylar, ya ki kuyaş batadigen, kuyaş batadigen, garb tarafke karab hacetlerini kandırırlar degen hadis. Bu hadisini İmam Bukhari, İmam Müslim rivayet kıyın. Kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem فَلَا تَسْتَقْبِلُوا الْقِبْلَةَ وَلَا تَسْتَدْبِرُوهَا Peygamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisindeki kuyudaki sözler. Ey Müslümanlar, siz kıble tarafka ne aldingiz, ne arkangiz bilen karameyler. Yani alt taraftaki cinsi azo bilen hem, arka taraftaki azo bilen hem, kıble tarafke karab yönelmeyler degen Peygamberimizde sözlerini alimlerimiz şerh kigende azgine ihtilafke çüşken. İhtilafu fîme beynehum fî kevni hâzen nehi mutlaqan ev mukayyeden. Muhaddis alimler, fakih alimler, mujtahid alimler, yani küçli, zabardast dini alimler bu hadisine mana şu sözleri hakkında azgine tartışken, ihtilafke düşken. Bu hadisine sözleri mutlak, manage igemi, yani hamma joyda, uyda ham, dalada ham, sahrada ham, şunaqa bitta şu hadiske amal kılamız mı? Ya ki sahrada bu hadis sahraga tegishli, uyda umuman bir istisno bor, uyda bu hadisga amal qilmasa ham bo'ladi, uzrli holatmi degan ma'no kelib chiqqan. Va qala al-imam al-humam abu hanifa al-miqdam radhiyallohu anhu inna an-nahya 'ammun fala yajuzu al-istiqbal wal-istidbar mutlaqan la fil bunyan wa la fil fayafi. هذا مبني على أصل له
Endi İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyhi aytadı ki bu hamma holatga tegishli. İnsan uyda bo'ladimi, sahroda bo'ladimi, uyda bo'ladimi, dalada, dasht, biyobonda bo'ladimi, qibla tarafga qarab umuman qazosini qoldirmaydi. Qazosini, qazoi hojatini qondirmaydi. Ya'ni qibla tarafga qarab siymaydi. Endi qishloq tilida aytadigan bo'lsak, qibla tarafga qarab katta ishini qilmaydi. Buni ahamiyati yo'q deyapti. Inson uyda o'tiribdimi, uydagi hojatxonadami yoki daladami, ko'chadami, buni ahamiyati yo'q. Qibla tarafga qarab umuman peshobni chiqarmaydi. Qibla tarafga qarab umuman katta qazoi hojatini chiqarmaydi degan fikr. Endi Imom Abu Hanifani mana shogirdlari Imom Abu Yusuf bilan İmam Muhammed aytgan dalada, daşlı biyobonda, sahroda, çölde musulmon odam qibla tarafga qarab siymaydi, qibla tarafga qarab katta qazoi hojatini qondirmaydi. Lekin uyda qibla tarafga qarab siysa, uyda qibla tarafga qarab siysa, qibla tarafga qarab qazoi hojatini qondirsa, bu joiz ruxsat degan kim? İmam Abu Yusuf bilan İmam Muhammed'de bu fikri. قال الشيخ الإمام صدر الشريعة رحمه الله هذا الحديث عندنا على عمومه يستوي الصحراء والبنيان في حرمة الاستقبال والاستدبار لما روي عن عطاء بن يزيد الليثي قال أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض بنيت قبل القبلة فننحرف ونستغفر الله عز وجل رواه البخاري والطحاوي İmam Buxoriy, İmam Tahoviy, sahoba Abu Ayyub al-Ansoriydan rivoyat qilgan hadisda sahoba aytdi: "Biz dedi Madinadan Shom o'lkasiga keldik, hamda Shom o'lkasida hojatxonalar qibla tarafga qarab turgan ekan. Qibla tarafga qarab, shu hojatxonadagi shu yoriq teshik aynan qibla tarafga qarab qo'yilgan ekan, tuzilgan ekan. Biz shu hojatxonaga kirardik-da qibla tarafdan yo o'ng tarafga yo chap tarafga qarab burilib qazoi hojatimizni qondirar edik" degan. Bu hadisni endi bu hadis aslida mavquf sahobaning so'zi İmam Buxoriy bilan İmam Tahoviy rivoyat qilgan. Shuningdek aynan mana shu sahobadan kelgan bir so'z bor. Qala Abu Ayyub al-Ansori va huwa bi Misr yaqul wallahi ma adri kayfa asna'u bi hadhihi al-karabis wa qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha dhahaba ahadukum ila al-gha'it aw al-bawl fala yastaqbil al-qiblata wa la yastadbirha rawahu an-Nasa'i wa at-Tahawi. Abu Ayyub al-Ansori bir safar Misr shahriga boribdi, ziyoratga bir ish bo'yicha borganda shunda aytgan, vallohi degan, Allohni ismi bilan ont ichaman, qasam ichaman, men bu Misrdagi hojatxonalarda nima hojatxonalar bilan nima qilishni bilmay qoldim. Chunki bu Misrdagi hojatxonalarda shu yorig'i ham hojatxonalarda o'zi ham qibla tarafga qarab turibdi. Vaholanki Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday deb aytgan edilar: "Iza zahaba ahadukum ila al-gha'it aw al-bawl fala yastaqbil al-qiblata wa la yastadbirha." Agar sizdan bir kishi hojatxonaga borsa, uni sababi yo shu kichkina ishi bo'yicha yoki katta ish bo'yicha, ya'ni shu yo siygani borsa yoki katta shu qazoi hojatini qondirgani borsa, fala yastaqbil al-qiblata wa la yastadbirha, qibla tarafga qarab umuman ishini qilmasin, qibla tarafga qarab umuman na kichkina qazoi hojatini na katta qazoi hojatini umuman ishini
qilmasin degan hadis. Bu hadisni Imom an-Nasoiy rivoyat qilgan hamda Imom Tahoviy. An Salman radhiyallahu anhu qol nuhina an nastaqbila nuhina an nastaqbila al-qiblata liqada'i al-hajati rawahu at-Tahoviy va rawa Muslim nahwahu. Salman al-Farisi, shunaqa bir sahoba bo'lgan Salman al-Farisi aytadilarki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizni tiydi, qibla tarafga qarab kichkina hamda katta qazoi hojatlarimizni qondirishlikdan payg'ambarimiz tiydi degan. Bu hadisni Imom Tahoviy o'zini Sharh ma'anil asar degan kitobida rivoyat qilgan hamda Imom Muslim ham shunga o'xshash mazmundagi hadisni o'zining sahih kitobida rivoyat qilgan. An Usama radhiyallohu anhu qol inna rasulalloh sallallohu alayhi va sallam naha an yustaqbala al-qiblatu bighaitin aw bawlin rawahu al-Bazzar wa Sa'id ibn Mansur. Sahoba Usama, adashmasam Usama ibn Zayd rivoyat qilgan hadisda aytdi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizni tiydi. Nimadan tiydi? Kichkina hamda katta qazoi hojatlarimizni qibla tarafga qarab o'tashligimizdan, qondirishligimizdan tiydi. Bu hadisni, bu sahobani so'zini Imom al-Bazzar o'zini Musnad kitobida, shuningdek Sa'id ibn Mansur degan muhaddis o'zini shu Sunan kitobida rivoyat qilgan. Endi hadis fanida shunaqa bir qoida bor. Agar sahoba o'zini so'zini inna anna so'zlari bilan boshlasa hamda shu gapini davomida payg'ambarimiz bizga bu narsadan tiydi, payg'ambarimiz bizni bu narsadan tiydi, bizga bu narsani qilishlikni amr etdi desa, bu hadis aytishadiki mavqufun mavqufun lafzan marfu'un hukman deyishadi. Sahobani so'zi bo'lsa ham bu hadis payg'ambarimizga bog'liq deyishadi. Go'yoki bu so'zlarni payg'ambarimiz aytgandek qabul qilishimiz kerak. Nimaga? Chunki sahoba odat bo'yicha bunaqa so'zlarni, bunaqa diniy fatvolarni o'zini aqlidan, o'zidan kelib chiqib aytmaydi, balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan yetkazgan hisoblanadi. Demak, 7ta holatda hadis fanida bilib olinglar, 7ta holatda sahobani so'zi payg'ambarning so'zidek qabul qilinadi. Nimaga? Chunki sahoba payg'ambarimizning so'zini yetkazgan hisoblanadi, payg'ambarimizning sunnatini yetkazgan hisoblanadi, payg'ambarimizning amrini, buyrug'ini yetkazgan hisoblanadi. Mana shu holatlardan bittasi qachon sahoba o'zini so'zini inna anna degan so'zlar bilan boshlasa. An Abi Hurayrata radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam innama ana lakum bimanzilati alwalidi u'allimukum fa idha ata ahadukum alghaita fala yastaqbil alqiblata wala yastadbirha wala yastatib biyaminihi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa At-Tahawi. Sahoba Abu Hurayra Allohu kishidan rozi bo'lsin rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Innama ana lakum bimanzilatil validi u'allimukum. Men sizlarga nisbatan bir otaga o'xshayman. Ota bolasiga tarbiya bergandek, ta'lim bergandek, ilm bergandek men ham sizga diniy ilmlarni o'rgataman. Dini ta'limotni beraman. Fa iza ata ahadukumul ghaita fala yastaqbilil qiblata wala yastadbirha. Agar sizdan bir kishi, ya'ni musulmonlardan bittasi hojatxonaga kirsa, qibla tarafga qarab na kichkina qazoi hojatini, na katta qazoi hojatini o'tamasin, sodir etmasin. Wala yastatib bi yaminihi. Hamda istinjo vaqtida o'ng qo'li bilan jinsiy a'zolarini surtmasin. O'ng qo'li bilan, misol uchun, shu old tarafdagi jinsiy a'zosidan chiqqan najosatni, siydigni surtmasin, yuvmasin. Hamda o'ng qo'li bilan
orqadagi katta yo'g'on ichagini teshigidan chiqqan najosatni yuvishlikda ham o'ng qo'ldan foydalanmasin degan hadis. Bu hadisni İmam Ahmad ibn Hanbal musnadda rivoyat qilgan, İmam Abu Davud o'zini sunanida rivoyat qilgan, İmam An-Nasai o'zini kichkina sunanida rivoyat qilgan, İbn Majah o'zini sunan kitobida rivoyat qilgan, İbn Hibban al-Busti o'zini sahih kitobida rivoyat qilgan, hamda İmam At-Tahawi o'zini Sharh Ma'ani al-Asar degan hadis kitobida rivoyat qilgan. Va alaykum assalom va rahmatullohi ta'ala va barakotuh. Hurmatli birodarlar, ovoz eshitilyaptimi, yo'qmi? Chunki mana 2 martami, 3 marta biz qayta-qayta yoqdik. Adashmasam bu 3-uchinchisi. Ovoz eshitilyaptimi, yo'qmi? Qani jonli bir muloqotga chiqinglar. Hammaga va alaykum assalom va rahmatullohi ta'ala va barakotuh. Hammaga va alaykum assalom va rahmatullohi ta'ala va barakotuh. Ovozim eshitilyaptimi, ovoz? Men mana shu mana o'qiyotgan hadislarni darsda boshida oyatni o'qidim. Ovoz eshitilyaptimi, yo'qmi? عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يستقبل القبلة ولا يستدبرها في الغائط كتب له حسنة ومحي عنه سيئة رواه الطبراني في المعجم الأوسط وسنده حسن صحابة أبو هريرة radıyallahu anhu, Allah o kişiden razı olsun, rivayet kılgen hadisde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şundey dediler: Men lem yestekbilil qiblete ve la yestedbirha fil gâiti kutibe lehu hasenetun ve muhiye anhu seyyiyetun. Eğer bir Müslüman hacethanaga kırgen de kıble tarafke karab siymese, kıble tarafke karab kiçkine qazoi hojatini o'tamasa, hamda qibla tarafga qarab katta qazoi hojatini o'tamasa, u bitta savob oladi hamda bitta kichkina gunohi kechiriladi degan hadis. Demak, qiblani darajasi ulug'. Shuning uchun ham Imom Abu Hanifa aytgan payg'ambarimizni bu mavzudagi hadisi mutlaq. Uyda bo'lsin, sahroda bo'lsin, dalada bo'lsin, inson qibla tarafga qarab siymaydi, qibla tarafga qarab qazoi hojatini o'tamaydi. Lekin yana bir takroran aytaman, Imom Abu Yusuf bilan Imom Muhammad nima dedi? Sahroda, dalada, dashti biyobonda, cho'lda musulmon odam shu qibla tarafga qarab siymaydi, qazoi hojatini o'tamaydi. Balki sharq hamda g'arb tarafga qaraydi. Endi uyda Imom Abu Yusuf nima dedi? Agar bir parda bo'lsa, bir to'siq bo'lsa dedi, ihota bo'lsa, bir to'siq bo'lsa, qibla tarafga qarab kichkina qazoi hojatini, qibla tarafga qarab katta qazoi hojatini o'tasa, qondirsa bo'ladi dedi bu Imom Abu Yusuf bilan Imom Muhammad. Endi bu yerda payg'ambarimizning hadisida qaranglar, nimaga qibla tarafga qarab siyi bo'lmaydi, nimaga qibla tarafga qarab qazoi hojatni qondirib bo'lmaydi? Bu qiziq mavzu. Hozirgina mana o'qigan hadis, uni darajasi hasan, yaxshi darajali hadis. Imom Tahoviyda fikriga ko'ra yaxshi darajali hadisga ham aqida fanida, ham fiqh fanida tayanib bo'ladi. Bu ishonch sifatida shu narsaga tayansa bo'ladi. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilgan hadisda payg'ambarimiz aytdilarki: "Man lam yastaqbilil qiblata va lam yastadbirha fil gha'iti kutiba lahu hasanatun va muhiya anhu sayyi'atun." Agar bir musulmon hojatxonaga kirdi, shu hojatxonaga kirganida qibla tarafga qarab qazoi hojatini qondirmasa, qibla tarafga qarab kichkina qazoi hojatini qondirmasa, katta qazoi hojatini qondirmasa, mana chiqqandan keyin rahmat farishtalari u musulmon uchun bitta savob yozadi
hamda bitta kichkina gunohi kechiriladi, mag'firat qilinadi. Bu hadis İmam at-Tabarani o'zini Al-Mu'jamu al-Awsat degan hadis kitobida rivoyat qilgan. Bismillah. Alhamdulillah. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء يقول اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث متفق عليه صحابة أنس بن مالك رواية قلقان حديث دا فيغنبرمز محمد صلى الله عليه وسلم شندي ديدلار أجر بر مسلمان حاجت خانقه كرشلقدان أولدن duo o'qisin. Qanaqa duo o'qisin? Allohumma inni a'uzu bika minal khubuthi wal khaba'is. Endi bu hadisni biz hozir boshqacha tarjima qildik. Aslida to'g'ri tarjimasi mana hozirgi to'g'ri tarjimasi. Sahoba Anas aytayaptilar, payg'ambarimiz hojatxonaga kirishlaridan oldin. Demak, sahoba Anas kuzatgan ekan, payg'ambarimiz shu hojatxonaga kirishidan oldin duo o'qir ekan. Qanaqa duo? Allohumma inni a'uzu bika minal khubuthi wal khaba'is. Ey Allohim, sen meni hojatxonadagi erkak va ayol jinsli jinlardan saqla deb. Demak, hojatxonani ichida kim bo'lar ekan? Jinlar bo'lar ekan. Qanaqa jinsli? Ham erkak, ham ayol jinsli jinlar bo'lar ekan. Endi hojatxonaga kirib olgandan keyin emas, balki hojatxonaga kirishdan oldin bu duoni o'qishimiz kerak. Bu duoni bilasizlar, lekin baribir foydadan xoli emas, o'qiymiz. Allohumma inni a'uzu bika minal khubusi wal khaba'isi. 7 ta so'zdan iborat. Allohumma inni a'uzu bika min al-khubusi wal-khaba'isi. Ey Allohim, sen meni saqla ayol va erkak jinsli jinlardan, sen meni saqla. Ey Allohim, albatta men senga duo qilaman, sendan panoh so'rayman, seni saqlashingni so'rayman. Kimdan? Erkak va ayol jinlarni yomonligidan degan hadis. Madinada İbrahim al-Barzanji degan katta bir muftiy o'tgan, juda ham kuchli olim. Madinadagi muhaddislardan İbrahim al-Barzanji degan juda ham kuchli muhaddis olim o'tgan. Ana o'sha muhaddis olimni davrida bir voqea bo'lgan. Bir musulmon hojatxonaga kirishdan oldin duoni o'qimasdan kirgan ekan. Hojatxonaga kirishdan oldin shu duosini o'qimagan ekan. Sunnat bo'yicha payg'ambarimiz o'qigan duoni o'qimasdan hojatxonaga kirgan ekanda, avratini ochib o'tirgan, shunda hojatxonani ichida oq rangli echkini ko'rgan. U echki kelganda haligi yigit, yosh yigit bo'lgan, talaba bo'lgan, student bo'lgan, chap tarafiga shu muguzlagan, shunday shoh bilan muguzlaganda urgan. O'sha zohati haligi studentni, talabani qo'li shol bo'lib qolgan. Shol bo'lib qolgan. Chap qo'liga kelib urgan. Bu Madinada bo'lgan aniq voqea. Buni Ibrohim al-Barzanji aytayapti. Ibrohim al-Barzanji Madinada yashagan Hanafiy mazhabidagi kuchli muhaddislardan, kuchli olimlardan hisoblanadi. Keyin kelgan aytgan shunaqa holat bo'ldi degan, endi bu shu duoni o'qimasdan kirganligining bir sababi degan. Mana shu duoni aytmasdan kirishlikda bir sababi degan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday o'ylab qarasak, shariat bo'yicha shaytonlarni zararidan saqlangan. Saqlangan, lekin bizga dars bo'lsin, bizga ta'limot bo'lsin deb payg'ambarimiz hojatxonaga kirishlikdan oldin duo o'qigan. Mana shu duoni Anas ibn Malik kuzatib turgan, mana hadisda rivoyat qilingan. Demak, payg'ambarimiz hojatxonaga kirishlikdan oldin qanaqa duo o'qigan?
Allahumma inni a'uzu bika minel hubusi vel khaba'isi. Ey Allah'ım, sen beni erkek ve ayol cinlerini yomonligidan, zarardan sakla. Demek birodarlar, bu sünnet. Hojatxonaga kirishdan oldin duoni aytib kirishlik sünnet. Nimaga? Mana shu duoni aytib kirsak, biz bilan hojatxonadagi jinlar orasida bir parda kelib chiqadi. Ular bizni, avratimizni ko'rishmaydi. Juda ham bir hikmat bor-da. Muhammad sallallohu alayhi vasallam nimani qilgan bo'lsa, unda hikmat bor. Muhammad sallallohu alayhi vasallam hech qachon bir behikmat ish qilmagan. An Ali radiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, satru ma bayna a'yunil insi, uzr, satru ma bayna a'yunil jinni wa awrati bani adama, iza dakhala ahaduhumul khala'a an yaqula bismillah. Rawahu at-Tirmizi. Imam Tirmizi rivayet qilgan hadis. O'zini sunanida sahoba Ali radhiyallohu anhudan aytildi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Satru ma bayna a'yunil jinni va avrati bani adama iza dakhala ahaduhumul khala'a an yaqula bismillah." Odam bolalari, insonlar, odamlar hamda jinlar orasida deyapti, parda kelib chiqadi. Bir to'siq, parda kelib chiqadi. Qachonki mana shu odam hojatxonaga kirishlikdan oldin kamida bismillah. Allohumma inni a'uzu bika minal khubusi wal khaba'isi deb aytsa. Hojatxonaga kirib olgandan keyin emas. Mana bu unitazga o'tirib olgandan keyin emas. Shopillab ishtonni yechib olgandan keyin emas. Hojatxonaga kirishlikdan oldin. Hojatxonaga biz chap oyoq bilan kiramiz. Agar inson har vaqt hojatxonaga o'ng oyoq bilan kirsa, chap oyoq bilan chiqsa, uni xotirasi zaiflashadi. Xotirasi zaiflashadi. Nimaga? Chunki musulmon odam masjidga o'ng oyoq bilan kirib, masjiddan chap oyoq bilan chiqadi. Hojatxonaga esa uni aksi. Biz chap oyoq bilan kirib, o'ng oyoqdan chiqishimiz kerak. Masjidga bo'lgan munosabatni odam hojatxonaga qaratib qo'ysa, Har doim, muttasil shunaqa, har doim hojatxonaga o'ng oyoq bilan kirib, chap oyoq bilan chiqsa, uni xotirasi zaiflashib ketadi. O'qigan narsasini yodlamaydi, eshitgan narsasi miyasida turmaydi. 36 holatda xotira zaiflashadi. Shunchidan masjidlarda darajasi ulug'. Jabroil alayhissalom bir sahoba kelganda payg'ambarga savol bergan. Ya Rasulullah, ey Allohning elchisi, yer yuzidagi yaxshi joy, yer yuzidagi yomon joylar, qanaqa joylar, xabar bering, o'rgating degan. Shunda Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, la adrisa as'alu Jibril. Bilmayman degan. Payg'ambarimizdan bilmagan narsasiga bilmayman deb javob bergan. Chunki din omonat. Haqiqiy, xudojo'y, taqvodor, Allohdan qo'rqqan ustoz bilmagan narsasiga birodar bilmayman dedi. Ustozdan so'rab beraman dedi. U obro'sini o'ylamaydi, u oxiratni o'ylaydi. Obro' talab, izzat talab, mansabparast domla o'zidan o'zi o'ylab topadi. Ximichit qiladi, o'zidan o'zi o'ylab topadi. Taqvodor, muxlis, xolis ustoz nima deydi? Bu masalani men o'tganim yo'q, bilmayman, ustozdan so'rab beraman. Muhammad sallallohu alayhi vasallam qarab turing, eng ilmli, eng suyukli zot bilmayman deyapti. Jabroildan so'rayman deyapti. Jabroil kimdi ustozi? Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ustozi. Mana yana isbot mana shu. Ustoz shogird degan masala dinda borligiga yana bir yaqqol misol. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ko'ndalang savol qo'yildi. Ey Allohning elchisi, yer yuzidagi yaxshi joy, yer yuzidagi yomon joy xabarni bering. Qaysi joy yer yuzida yaxshi hisoblanadi, qaysi joy yer yuzida yomon hisoblanadi? Payg'ambarimiz nima dedilar? La adri sa as'alu Jibril. Men bilmayman.
Cebrail'den sorayman, Cebrail'den sonra bilemem. Cebrail aleyhisselam Muhammed peygamberde aldığı çüştüler de Cebrail aleyhisselam ettiler. La adri dediler, ben bilmiyemem dediler. Dua kıp Allah'tan sorayman, Allah izin verse levh-ül mahfuzge kariymen dediler. Cebrail aleyhisselam dua kıp Allah'tan izin soradılar. Hem de izinde olgaç levh-ül mahfuzge karadılar, levh-ül mahfuzda yazılgendi. خَيْرُ بِقَاعِ الْاَرْضِ الْمَسَاجِدُ وَشَرُّ بِقَاعِهَا الْاَسْوَابِ Yeryüzüdeki yakşı urunlar, yakşı caylar bu maçtlar, ibadet yurtu. Hem de yeryüzüdeki yaman caylardan bittesi bu bazarlar. Bu hadisini İmam el-Bayhaqi rivayet kıyar. Şunun için hem insan maçtke kırgende sünnet boyunca on ayağı bulam kırış gerek, çap ayağı bulam çıkardı. Hojatxonaga aksi. Hojatxonada shuni aksi. Chap oyog'i bilan kirib, o'ng oyog'idan chiqish kerak. Endi odam o'rganib qolgan, hojatxonaga o'ng oyog'i bilan kirib, chap oyog'i bilan chiqishga o'rganib qolgan. O'zi aybdor. Bu insonning xotirasi zaiflashib ketaveradi. Shu narsani to'xtatmasa, shu narsani tamom qilmasa, xotirasi zaiflashib ketaveradi. 36 ta holatda birodarlar xotira susayib ketadi, zaiflashib ketadi. Shuning uchun ham aytamizki, masjidlar bu ibodat yurti. Masjidlarda darajasi ulug'. Yer yuzidagi hamma masjidlar jannatda bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom aytgan bir hadis bor. Yer yuzidagi hamma masjid jannatda bo'ladi degan hadis bor. Buni Imom al-Bayhaqi rivoyat qilgan. Endi haligi hadisimizga qaytamiz biz. Demak, odam bolasi bilan odamlar bilan jinlar orasida parda qachon kelib chiqar ekan? Qachonki inson bismillah deb aytsa. Ochiq oydin aytaman. Masalan, aksariyatimiz uylanganmiz. Uylanib, xotin olish, erga chiqish, kuyovda bo'lish, demak bu nima ekan? Ikkita jinsni bir-biri bilan yashashidan, jipslashdan iborat. Mana shu ikkita jins jipslashgandan keyin farzand dunyoga keladi. Ochiq oydin qishloqchasiga, debqonchasiga aytadigan bo'lsak, jinsiy aloqa. Mana shu jinsiy aloqadan oldin ham bismillah deb aytib, ana undan keyin inson ishtonni kiyimini solish kerak. Ana shuni aitsa, u inson bilan shaytonlar orasida, jinlar orasida parda kelib chiqadi. Shoshilib duoni unutib ishni boshlab yorib, keyin mazasi qochib qolsa, keyin o'zi aybdor keyin. Shuning uchun ham bismillah deb duoni aytib, ana undan keyin kiyimini yechib, sunnat bo'yicha keyin amal qilish kerak. Endi bilmadim endi uyatli bo'ldimi, yo'qmi, lekin hammalaring qiziqqan mavzular. Chunki bu hayot bu. Hayot bu. Qur'oni Karimda ham aytilgan kahr va xalaqunakum azvaja Alloh azza va jalla sizlarni juft-juft qilib yaratgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hadislari bor, oilaviy hayotga, jinsiy aloqaga tegishli hadislari bor. Endi biz bu mavzuni ko'tarib omma o'ylashtirmaymiz, lekin maxsus muhaddislar yozgan kitoblar bor, shariat bo'yicha oilaviy hayot eri xotinni orasidagi munosabat qanday bo'lish kerak, uni ham musulmonlar bilib olish kerak. Bular bo'lmas Avropani jindi-jindi kitoblarini o'qib boshi achib yurguncha musulmonlar oyat hadis bo'yicha olimlar yozib qo'ygan bu kitoblar bor, ular bilan ham tanishib chiqish kerak. An Zayd ibn Arqama radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallama إن هذه الحشوش محتضرة محتضرة إن هذه الحشوش محتضرة فإذا أتى أحدكم الخلاء فليقل أعوذ بالله من الخبث والخبائث رواه أبو داود وابن ماجه صحابة زيد بن أرقم روايات عن حديث ده پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم شنو ديدلار inna hazihi al-hushush muhtadaratun albatta mana shu hojatxonalarda jinlar hozir nozir
Mana shu hojatxonalarning ichida deyapti payg'ambarimiz. Erkak va ayol jinsli jinlar hozir nozir, ular bor. Fa iza ata ahadukumul khala'a. Endi sizlardan bittalaring deb, agar sizlar hojatxonaga kelsalaring, hojatxonaga kirish ehtiyoji tug'ilsa, fal yaqul unda duoni o'qisin deyapti. Hojatxonaga kirishdan oldin duoni aytsin, duoni o'qisin deyapti. Qanaqa duo? A'uzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Men Allohdan hifzi himoyat so'rayman. Erkak va ayol jinsli jinlarning yomonligidan Allohni saqlashligini so'rayman. Demak, Allohim meni erkak va ayol jinsli jinlarning yomonligidan saqlasin degan duoni o'qish kerak. Bu Imom Abu Dovud ibn Moja rivoyat qilgan hadis. Bu juda ham ajoyib hadis. Xo'sh, endi odam hojatxonada o'tirdi. Ba'zilar jo berilib ketadi. Hojatxonada o'tirib, ba'zilar shu kitob o'qib o'tiradi, telefoniga qarab o'tiradi, o'yin o'ynab o'tiradi. Nima deydi? Ana crossword yechib o'tiradi. Topishmoqdingizlarmi crossword? Qop ketadi-da xullas. Yarim soat, 45 minut, 1 soat taqillatib, chiqmaysan birodar, biz ham kiraylik endi demasang, o'tiraverar ekanda, shunaqa odamlar bor ekan. Shunchalar ularda shu kallasi sal bir bejo bo'lib qolgan. Ularga ham de ruqya o'qib, dam sol, sal bir aql joyiga qo'yish kerak. Hojatxonada uzoq o'tirib bo'lmaydi. Xotirani zaiflashtiradigan vaziyatlardan, holatlardan bittasi inson o'zidan chiqqan najosatga, siydikka, ochiq oldin aytaman, biz qishloq bolasi siydikka, bo'qqa har doim tikilib qarab o'tirsa, xotirasi zaiflashib ketadi. Tushunyapsizmi? Qumg'onni oldimi odam shu asta o'zi shpillatib yuvib, asta a'zolarini quritib, ishtonni kiyib qaramasdan shu unitazni qopqog'ini yopib, suvni 1-3-4 marta oqizish kerak. O'zidan keyin ham kiradigan odamlar bor, tartib-intizom degan narsa bor. Qarab o'tirmash kerak. O'zidan o'zini olatiga unaqa termilib o'tirib bo'lmaydi bu. Kitoblarda kelganda Roddul Muhtar degan kitobda kelgan. Ba'zilar shu bir narsasiga qarab shu tomosha qilib o'tiradi. Bu ham xotirani zaiflashtiradi. Tushunyapsizmi? Bu ham xotirani zaiflashtiradi. Inson xotirasi zaiflashib ketadi-da, keyin aytadi, "Men o'qiganni yodlamayman" deydi. Hojatxonada telefon o'ynab o'tiribsan-ku? Kitob o'qib o'tiribsan-ku? Timur Iva komandan, Artur Gaydayni kitobini o'qib o'tiribsan, Aleksandr Sergeyevich Pushkinni kitobini o'qib o'tiribsan, Lev Tolstoyni kitobini o'qib o'tiribsan. Sendan boshqa 12 odam kutib o'tiribdi. Bu kitobxon chiqadi, yo'qmi? Joyini topib oldik-ku kitob o'qigan deb. Seni xotirang kim buzilmaydi, kimni xotirasi kimdan bilasan? Yo'q, unaqa joyga kirib, tezda ishini ishlab odam chiqib ketish kerak. O'tirmash kerak bu yerda. U kitob o'qiydigan u joy emas u. U joy kitob o'qiydigan joy emas. Tushuntira oldimmi endi qishloqchasiga oddiy oyat uchun so'zda gapiryapmiz, chunki hayotda bu narsa kuzatilyapti-da. Kuzatilyapti. O'zim shohid bo'lganman. O'zim shohid bo'lganman. Ustanovkada yurganimizda bir odam kirib ketib, qo'lda telefon bilan yarim soat kutib o'tirdik. Oxiri borib eshikni taqillatib, "Voy, chiqasanmi yo'qmi?" deyishga majbur bo'ldingiz. Bu ham voqea, dekabr oyida bo'lgan voqea. Xo'sh, endi inson hojatxonadan chiqdi. Qanaqa duo o'qish kerak? Sunnat bo'yicha payg'ambarimiz qanaqa duolarda o'qigan? Va an Aisha radhiyallohu anha qolat, kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallama iza kharaja min al-khala'i qol ghufranaka. Rawahu at-Tirmiziy va Ibn Majah va Darimi. Sahoba Oyisha onamiz rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hojatxonadan chiqqanlarida g'ufronaka, ey Allohim, men seni mag'firatingni so'rayman, meni kechir, istig'forimni qabul qil, mag'firat qil degan duoni o'qigan ekan. Bu hadisni Imom Termiziy, Ibn Majah, Imom Darimiy rivoyat qilgan. Bu hadisni Muhammad ibn Allan degan Makkaning muftisi juda ham zo'r sharh qilgan. Aytganki, payg'ambarimiz nimaga hojatxonadan chiqqandan keyin g'ufronaka deb duo o'qigan? Chunki hojatxonada tilni qimirlatib jahriy zikr o'qib bo'lmaydi. Yurakdan ham zikr o'qib bo'lmaydi.
Peygamberimiz bana şu zikir okumagan vaktini bir ganimet deyip bilgen, cüdeyem uluğ vakt deyip bilgen, bana şu vaktim zikir okumadım, Allah'ım şunu keçirgin degen maksatta gufranaka deyip okuganlar. Bu mesela bu hayatta zaruri halatlarda saval tuğuladı derime ki Resulullah hacethaneden çıkandan ki gufranaka, ey Allah'ım beni keçir, mağfiratımla kabul, istiğfarımla kabul kıl, beni mağfirat etkin degen duanı okuyan. Saval tuğuladı, nimaga? Peygamberimiz şu hacethanede bugende Allah'ını zikir kımaganlar, bana şu halatımla Allah'ım keçir degen. Bu mesela bu günahmaz, bu harammaz. Bu makruh mas, makruh tahrimi emas, tanzihi emas. Bu zaruri hayotdagi zaruri narsa. Lekin endi iymoni juda ham komil kuchli insonlar shu har vaqt Allohni zikr qilib, Allohga hamd aytib yurib, ba'zida shu zikr qila olmay, Allohni maqta olmay qolsa, o'sha holatini yutqazish deb bilishgan. Yutqazish bir vaqtni boy berish, savobni boy berish deb bilib, o'zini bandachiligini yanada izhor qilishgan. İfade kılışken. Şunun için Peygamber gufranaka degen. Bunu siz İmam el-Nevavi'de El-Ezkaru min kelami seyyidil ebrar degen kitabı var. İmam el-Nevavi'de ana oşa kitabka yazılgan şerh var. 8 tomlu şerh. 2. tomu da adışmasan kapasız. Muallif Mekke'nin muftisi Muhammed İbn Allan. Cüdeyem acayip küçülü muhaddis eden. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني رواه ابن ماجه والنسائي صحابة أنس بن مالك روايات في حديث ده پیغمبر مز محمد صلى الله عليه وسلم خرجت خاندان چقندان کین ikinci duanı ham okugan ekanlar o qanaqa dua Elhamdülillahi lezi ezhebe annil eze ve afani. Minden içimde kosa minge aziyet biredigen narsanı çıkışlıkta nasip digen hamde minge bir tinçlik afiyet birgen Allah'a hamd busun digen dua. Mini içimde kosa minge bir aziyet yetkaza digen narsanı minden çıkışlıkımge minden çıkışlıkını nasip kigen Allah'a hamd bosun degen. Yani Allah'a hamd bosun, Allah'a maktuğu bosun. Sebabı, beni içimdeki narsa, içimde kalıp gitse, beni zarar, minge zarar kiltirerdi. Bana şu minge zarar kiltiredigen narsanı, içimden çıkışlıkını, sebabını birdi, nasip kıldı. Şunun için de Allah'a hamd bosun degen dua. Şimdi Arapçası cüdeyem çırağıyla da güzel. Elhamdülillahillezî ezhebe annil eze ve afâni. Bana şu dua. Demek bu duanı Peygamberimiz okuyken kim rivayet kıldı? Enes ibn Malik. Ayşe anamız rivayet kıyken hadiste Peygamberimiz hacethaneden çıkkandı. Gufranaka deyip aytkandı. Şimdi akıllı Müslüman ne kıladı? İkide hadiske amel kıladı. Çıkıp gufranaka deydi de Elhamdülillahillezî ezhebe annil eze ve afâni deyip aytadı. İkide duanı hem organışımız gerek, ikide duanı hem amel kılışımız gerek. Çünkü biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni cüda ham yaxşı görəmiz. Peygamberimizin hadislerine biz amel kılışımız gerek. İlim amelsiz bu meydi. Ogan ilmimizge amel kılışımız gerek. Bu zarur. Bu zarur gerek. Demek hürmetli cemaat, Allah rızalığı için bugün kuldan kegen çemene hacethane adabları mavzusu bile tanışıp çıktık. Bu mavzu cüdeyen kızık mavzu. Bu mavzuga tegişli mene hadislerde hasta mene okuyak biz inşallah okup devam ettiremiz. Çünkü bu cüdeyen bir kızık mavzu, dolzarp mavzu kerek. Şariyet bu içe kandı buladı bu nesana. Okur inşallah vurgenemiz. İtibarınız için rahmet. Allah Azze ve Celle bana şu ibadetlerimizi, sayı hareketlerimizi kabul kısın, sevabını nasip kısın. İmanımız kamil olsun. Allah'ımızga kamil imanı nasip kısın.
faydalı dini ilimlerde organıp amal kılışlıydı nasip olsun. Ota anamızdan razı olsun, aka ukalarımızdan razı olsun, ustazlar.